Xonsaroy. Sifatli va hamyonbob xonadonlar. Shunday o'ylayman, insonning ichida, qalbida inson sevgisi, insonlarga bo'lgan muhabbat, Allohning bandalariga bo'lgan muhabbat bo'lmay turib unga dünyanın cami kitaplarını yatlatsayzam bir manfaat bo'lmaydi. Bir şapkor bilan bir cho'loq masjiddan qaytishayotganda biri aytibdi-da, birodar mendan sal uzoqroq yuring. Odamlar buni qara, biri şapkor, biri cho'loq, ikkalasi birga ketyapti deb g'ibat qilib gunohkor bo'lishmasin desa biri aytgan ekan, ikkinchisi g'ibat qilsa ular gunohkor bo'ladi-da. G'ibat qilmasin-da desa, yo'q, shu biz ularni shu g'ibat qilishiga, fitna qilishiga, ig'vo qilishiga ham bir sabab yaratmaylik. Shu uzoqroq yuraveraylik, ular ham shu bir g'ibat qilib gunohga botmasin. Qarang-da, buni bu narsani zamirida tamoman Allohning bandalariga bo'lgan muhabbat bor-da. Muhabbat, ya'ni u kim bo'lsa ham bizni deb bir gunohga kirib qolmasin degan narsa bor. Biri shu ko'chada o'lgan hayvon bo'lsin, boshqa bo'lsin, olimlardan biri uyiga kirib ko'mdirib qo'yar ekan, shu mu'minlarning kayfiyatini buzmasin, shu ko'chada yotib shu hayvonni o'ligi deb zamonlarida. Ya'ni mana shunday bir ishq bo'lmay turib, insonni insonga muhabbati bo'lmay turib, kitobdan bir manfaat topib bo'lmaydi. Agar bu ishq bo'lsa insonda, insonlar sevgisi bo'lsa, u qayerdan nima o'qitsangiz ham o yerdan foyda bilan chiqaveradi. Chunki mag'zi toza deydi-yu. Mag'zida hamma gap. Uni aslida birida inson sevgisi bo'lsa, o'zgartirish jarayonini insonlar, ya'ni sindirish uchun qilmaydi-da, tuzatish uchun qiladi. Masalan, deylik, bir oilaga biri kelsa, boshqacha bir oiladan kelgan bo'lishi mumkin-da. Siz aytayotgan ro'mol u katta bo'lgan oilada yo'qdir balki. Atrofida unday insonlar bo'lmagandir balki. Lekin bugun endi unday insonlar paydo bo'lib, endi ular bir shaklda ijobiy ma'noda ta'sir qilishsa, balki u ro'mol masalasi nima masala? O'raydi, tamam. O'sha o'zgartirish birini jarayoni muhabbat bilan bo'lish kerak. Buni tarafdor bo'lishimiz kerak hammamiz. Zug'um, jahl, sovutish, uzish, kesish, sindirish orqali emas. Agar biz haq bo'lsak, birini haqqa chaqirmoqchi bo'lsak, buni nafrat bilan emas, biz buni muhabbat bilan qilishimiz kerak. Chunki biri bir to'g'riga nafrat bilan kelsa, u yerda xato ish bo'lgan. Siz birini bir yaxshini yomon qilib ko'rsatishda gap bu. O'shaning uchun muammo islomda emas, musulmonlarda deganda shu nazarda tutiladi. Men qutulganman u, sen qutulmagansan. Men ro'molliman u, sen ro'molsizsan. Men ro'molli bo'lsa, agar biri ro'molli bo'lsa, alhamdulillah. O'zi javob beradi. Ro'mol sizga yaxshi o'rnak bo'lish kerak. O'zini sevdirish kerak. Dinini sevdirish kerak. Sen ro'moling yo'q. Sen yomonsan, usan bo'lsin, yo'q emas. Biz bilmaymiz hech kimni. Bizga emas, insonlarni muhokama qilish, oq-qoraga ajratish, yaxshi yomonga. Bu noto'g'ri narsalar bular hammasi. Muhabbat bilan to'g'rimizmi? To'g'ri yo'lga salmoqchimizmi? Muhabbat bilan qilamiz. To'g'ri tushuntiramiz. Qo'limizdan kelsa, qo'limizdan kelmasa to'g'ri tushuntiradiganlarga qo'yib beramiz. Biz uni dinimizga muhabbatli emas, nafratli qilib qo'yishimiz ham mumkin-da bu urinishimiz bilan. Yomon o'rnak bo'lishimiz mumkin. Bundan saqlanishimiz kerak. Alloh azza va jalla hammamizni o'ziga maqbul bir shaklda bu dunyoda yashashni nasib qilsin hammamizga. Suyganlari qatorida qilsin. Yaxshi ibrat bo'ladigan
yaxshi o'rnak bo'ladiganlardan qilsin. İnşallah, inşallah.